Mana, Qizlarxon opa, hamma 1 dan 3gacha chiqa oladi, hamma uchchi bo'la oladi, unda imkoniyat bor. Hamma sinab ko'rishi kerak, 1 dan 3gacha chiqishi kerak. Lekin agarda u sinab ko'rdi, shu soha unga yoqdi, shunda o'zini kelajagini ko'ryapti, endi uchda qolib ketish xato. U yo'q bo'lib ketadi, ikkiga tushib ketadi, birga tushib ketadi, yo'q bo'lib ketadi. Endi agarda shu sohani o'zinikida bilayotgan bo'lsa, shuni kelajagini shu sohada ko'rayotgan bo'lsa, endi 3 dan 4ga o'zi ko'tarila olmaydi. 3 dan 4ga unga ustoz kerak, tajriba kerak, bilim kerak. Agarda o'zi ko'tarilaman desa, katta yil kerak, ko'p yil kerak, ko'p xato kerak, ko'p pul kerak, ko'p yo'qotishlar kerak. Agarda ustoz olsa shunga, mana, uchdan man to'rtga o'tmoqchiman, mana A nuqtam mana, B nuqtam to'rt, mana shuni qo'yib bera olasizmi desa, yaxshi ustoz topib, oson o'tadi. Keyin 4 dan 5ga olib chiqadigan ustoz topadi, keyin 5 dan 5 plyusga olib chiqadigan ustoz topadi, keyin uni lider qiladigan ustoz topadi. Uchdan u yog'iga faqat ustoz bilan, faqat bilim bilan, ilm Uchdan bilan, u ustoz yog'iga bilan. Faqat ustoz bilan. O'sha bazani yig'ib olguncha, bazadan keyin boshqa repetitorlar kerak degan. Да.